Akalar, mana bu iflosga qarasanglarchi. Zararsiz moddalar sotyaptilar. Вот, блин, у нас немцы. Zararli modda sotyaptilar, qarasanglarchi, zararli modda. Nega? Hozir ko'rdim. Mana shu qutini ichida kim bo'lsa ham bitta bosh oldi. Qo'chqorni boshi bilan bitta shpritslarni qo'ydilar. Ichi to'la qon. Keyin bir nimadir bir nima deyilardi, nima deyilardi, bir modda ham bor ichida. Shuni hozir yo yo'q qilish kerak. Ifloslar o'zicha moddalarni tarqatib sotib o'tiribdilar. Ular mazada hamma qo'chqorni sanchadilar, kallasini oladilar va tanalarini sotadilar. Voy, блядь. Bularga ishonib bo'lmaydi, bularga. Ana haq. Oddiylarni. Onasini emsam bo'lmaydilar bular. Termitlar. Shu videoni tarqatib iltimos. Men hali telefonni toza olganman. iPhone 7 Pro Max. iPhone 8 Pro Max. Olganman. Xo'p. Mayli. Kelib turinglar.